Assalomu alaykum barcha podpischilarga. Biz toqqa ketyapmiz. Hali hamma bor. Assalomu alaykum aziz podpischilarimiz, barcha yurtdoshlarimizga. Yaxshidan mehnatga hamdardlik. Biz bugun tog' bag'riga chiqishni ixtiyor qildik. Oilaviy tog' havosidan olib, maza qilib, tabiatlarni ko'rib, tabiatni haqiqiy tabiiy go'zallik, tabiiy rang, yam-yashil atrof. Yomg'ir mavsumidan keyin yurtimizda barcha ko'chalari kabi mana Bo'stonliq ham, Chimyon ham juda go'zal bo'lgan. Albatta Qashqadaryo, Surxondaryo tog'lari, Urgut tog'lari, bu yoqda vodiy, voha, hamma joy hozir go'zal. Fursatni boy bermasdan vaqt ajratib albatta tabiat bag'rida dam olishni hammaga taklif qilamiz. Keladigan joy yo'q, bu yerdan rohatlanib, albatta chet elga borib kelish kerak, lekin o'zimizdan ham esdan chiqmaydi. Albatta oilaviy chiqishga harakat qilish kerak. Hammani oilasiga tinchlik, xotirjam yashaymiz. Sog' salomat hali bundan-da qiziqlar oldinda.
Men telefon olib mana bitta shu bola bilan juda yoqdi bola. Ye. Bular bilan tushib oldi. Ular Dur. Tez ketdi telefonimni. Bo'ldi. Bizakini Javob bir minut. tashlab beramiz. Boltavoyda kichkinaligi. Bu yigit kim ekan, Zokir aka? Bu yigit mana Qahqaha qiziqchilar teatrining kichkinasi Sohibboy. Ha. Ana yoshartiradigan dori olib kelib beruvdim, ko'proq ichib yuboribdi. Hozir endi haligi yana kattatiradiganiga yuborganman, u kelgunicha men olib kelib mana Tibetga davolatib turibmiz hozir mana. Achkisini Tibetni ko'rsatib turgan. Yozib yubordi. ha, ay vaqt qo'ydi. achkisini olib ham bir variant. Javob ay vaqt qo'ydi. O, achkini ham oladi. Mana bu zo'r deb o'ylayapti. Bu hozir endi chunki aqli ancha Ol tez ol. Bu yigit nimaga o'zini rais deb aytayapti? Bu rais, o'zi asli Sohib Hasanov bu. Instruksion figurasi uchun xalqni hurmat qilib uni rais deb chaqirishadi. Keyin bu hali suyunchi kinosidagi rais bor-ku. Ha. Ana shunga o'xshagani uchun rais deyiladi. Hozir tog'da ko'rib qoldim. O'zlari biror nima desinlar? Ana endi kelishdi. Javob she'r aytib ber qani javob. Qani? She'r aytib bermasin. Ha. Qaysini deydi? Ko'pmi? Gurbetda qaytgan bo'lmoqchimiz. Angi tafiq qilmagan bo'lmoqchimiz. Xotin qafas ichidagi oyoq gul bitsa, Bulbulga, bulbulga bulbulga oshyon bo'lmasin. Qayga borsang onang bilan birga chiqishing kerak, eslatib turadilar, aytaverasan. Har kim keyin aytib ber, bitta bilmaydi deb o'ylayapti. Qisqa. kelamizda. Yo'q, har kim kiyini. Har kim keyin bitta aytib Har ber. kim ki. Har kim ki vafo. Ham kimki vafo bo'lsa vafo bo'lsa. Topqusidir. Har kim ki jafo qilsa jafo topqusidir. Ham kimki vafo bo'lsa vafo topqusidir. Yaxshi kishi Yaxshi kishi ko'rmagan. ko'rmagan yomonlik Hargiz hargiz Har kim ki yomon bo'lsa. ham kimki yomon bo'lsa so'zi topqusidir. Ozgina hayajon borda. Kim yozgan buni? Bobur. Muhammad Mirzo Bobur bekorga sen bu she'rni o'qimayapsan, to'g'rimi? Chunki tog'lar bag'rida Bobur ham ko'p yurgan. Salom deganlar hayajon borda. Yo'q, hayajon emas, ko'z yosh ham bor ozgina. Ta'sirlanmaymiz. Ha, bu haligi ayriliq haqida she'r aytib yig'lavordi Javohir. Shunday. Gap so'z yo'q. Javohirga omad tilaymiz, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Katta yigit Sen bo'lsin. qochmadan men. Mana aziz do'stlar, bundan-da qiziqlarni Kelishga tashlab hammasi berishdi. oldinda. Tashla. Biz mana shu chiroyli daladan Bo'ldi. sizlar uchun maxsus. Bu necha? Marhamat, bitta she'r aytib berar Ya endi men katta odam kichiligimga o'qiydimda mana shunday she'rlarni bo'lyaptimi? Ha, bo'lyapti. Sevgi ketdimi? Ketyapti. O'rchog'imni tashlab. Yebdi ko'p kasha. Endi nima qilamiz? Doktorni chaqiramiz. Allo, doktorjon, bizga bitta kasal. O'rchoq. Ya, buni o'chirmayapti. Salom, yana bir bor. Mana biz tabiat qo'ynida, mana Hojiakam boshchiligida hozir bizga yaxshi kayfiyat bag'ishlash uchun taom tayyorlayaptilar. Mana taomimizni ko'rsatishingiz uchun bu kabob. Kabob, barra kabob. Kayfiyatni ko'tarish. Bu yerda maqsad yaxshi dam olib, ertaga ish kuniga yaxshi kayfiyatda borish. Qancha hordiq joyida bo'lsa, ish unumi ham shunchalik joyida bo'ladi. Kalla yaxshi ishlaydi. Mana
tabiatimiz haqiqatdek go'zal. Mana qarang, atrofdan bolalar varrak uchirishyapti. Varrakni olib qo'ying, varrakni qarang. Qanaqa chiroyli uchyapti. Bu varrakni uchishi nimadan dalolat beradi? Bu ko'z tegmasin deb gapiramiz. Yurtimiz tinchligidan dalolat beradi. Tinch osmonga varraklar uchadi. Hammani osmoni musaffo bo'lsin, dunyoni osmoni tinch bo'lsin. Dunyo osmonida varraklar uchsin. Hammaga yaxshi kayfiyat. Kelinglar, oila bilan kelinglar.